Assalomu alaykum muslimalarim. Sushi barga borganda yeb mazasi og'zimda qolgan shirinlik retsepti bilan bo'lishaman. Ishni ideal chiqadigan birinchi retseptimni ko'rsatishdan boshlayman. Sut, tuxum, shakar, un, ichimlik sodasi, o'simlik yog'ini solib aralashtirib olamiz. Qizigan tovada bilinchiklarimizni chiroyli qilib ikkala tarafini pishirib olamiz. Ideal chiqadigan birinchi retseptni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab oling. Mazasi hammaga birdek yoqadigan morojniy krem tayyorlab olamiz. Qaymoq hamda zgushoniy moloko. Krem holiga kelgunicha yaxshilab mikser qilib olamiz. Shunaqa qattiqqina bo'ladi. So'ygan bilinchiklarimizni olib bir qavatdan qilib qo'yamiz. Ayamasdan morojniy kremdan solamiz. O'zingizlar yoqtirgan mevadan foydalansanglar bo'ladi. Men banan hamda qulpinoylarni terib oldim. Sushi uchun mo'ljallangan kovrikda o'rab 4 burchak shaklini berib oldim. Yarim soatga muzlatgichga yubordim. Kremlari biroz qotgan shirinligimiz osongina kesiladi. Yozning issiq kunlarida morojniy yegandek rohatni beradi. Noodatiy, mazali ta'mga ega bo'lgan shirinligimiz tayyor bo'ldi. Retsept yoqqan bo'lsa, har doimgidek Nodirangizni duo qilishni unutmang.